Assalomu alaykum. Birinchi navbatda aynan tarixiy natija Parij olimpiyasi bilan tabriklaymiz. Mana tayyorgarlik boshlab yuborildi. Valo maliga bo'ladigan uchrashuv haqida. Assalomu alaykum. Albatta, tayyorgarlik boshladik. 2 kundan beri e'tibordamiz. Mali bilan uchrashuvimiz 7-chida birinchi uchrashuvimiz. O'shanga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Hamma sog'-salomat albatta, har xil formada kelishdi chunki. Ular jismoniy holatni to'g'rilashga harakat qilishdi. Kunimiz bor, bugun ertaga inshaalloh yaxshi tayyorgarlik ko'ramiz. Qaraymiz albatta terma jamoaga jalb qilingan futbolchilar, turniga yangi futbolchilar jalb qildik. Imkoniyat beramiz. Biz uchun bu o'yin nima deydi, tajriba beradi, chunki Malini qaysi darajada deb ko'ramiz, biz qaysi darajadamiz, chunki Afrikani jamoalari umuman olimpiadaga ishtirok qiladigan jamoalar bizga notanish jamoalar, qaysi uringda qaysi kuchda o'shani ko'ramiz. O'ylaymanki, ikkita uchrashuv bizga juda foydali bo'ladi. O'zingiz ham avval ta'kidlaganingizdek, har doim terma jamoa bilan bir vaqt bir xil vaqtga kelib qoladi, jamoa to'liq yig'ilish imkoni bo'lmaydi. Bu bundan iloji yo'q, chunki terma jamoa asosiy terma jamoamiz, u hammadan ustun, albatta ularda asosiy o'yinlari, o'shaning uchun biz buni to'g'ri qabul qilyapmiz. Ular o'rniga boshqa futbolchilarga imkoniyat beryapti. O'ylaymanki, olimpiadadan oldin baribir yig'ilamiz, o'sha qisqa muddatda albatta hamma narsani to'g'rilashga harakat qilamiz. Tayyorgarlik ko'ramiz. Mana shu olimpiada uchun ishlanayotgan videorolikda ko'rdik, Eldor Shomurodovni o'zi ham olimpiadaga chaqirib deb qabul qildim dedi. Demak, olimpiadada Eldor Shomurodov ko'ramiz. Buni nafaqat Eldor, balkim boshqa yigitlarimiz ham bor spiskada. O'shaning uchun hozir bir narsa deyish erta, chunki hozir bu FIFA kundan keyin yana tur o'yinlarimiz bor. To'g'ri, Eldor legionerlarimiz ko'p ta'tilda bo'ladi. Hamma sog' omon bo'lsin, qaraymiz, chunki bilasizlar 18-tali tarkib yig'ishimiz kerak va albatta raqobat bo'ladi. O'ziga yarasha eng kuchlilarni, eng munosiblarni o'sha kunda tarkibga jalb qilib tayyorgarlik ko'ramiz. Olimpiada haqida albatta tayyorgarlik ko'ramiz, biz uchun ham qiziq. Albatta, xudoga shukr, olimpiadadamiz, birinchi marta ishtirok qilamiz. Albatta, uni havosini olamiz va raqib ham o'ziga yarasha Ispaniya, birinchi uchrashuvlar bilan bo'ladi. Menimcha hayajon ham, yaxshi taraflari ko'p. Shuning uchun o'ylaymanki, o'sha o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'ramiz. Umuman turnirga yaxshi tayyorgarlik ko'ramiz va oldimizga qo'ygan vazifa sari harakat qilamiz. O'zi umuman qanaqa chempionat bo'lsa ham, musobaqa bo'lsa ham, har doim kimdir bo'larmikan, bo'ladimi, chiqa olamizmi deganda, shu siz intervyu berganingizda bo'ladi, biz chempionlik uchun kurashamiz deb aytasiz. Umuman olimpiadadan nimalar kutyapsiz o'zi? Olimpiadadan xuddi shunaqa, oldimizga yuqori maqsad qo'yamiz va shu yo'lda harakat qilamiz. O'ylaymanki, har bir uchrashuv oson uchrashuv bo'lmaydi. Aniq olimpiadada hamma kuchli jamoalar yig'iladi. Shuning uchun aytyapman, biz uchun birinchi tajriba bo'ladi va nasib bo'lsa har bir uchrashuvda yaxshi tayyorgarlik ko'rib g'alaba uchun chiqamiz. Guruhdagi qolgan jamoalar, terma jamoalar. Ispaniya ham, Egipt ham, Dominikan ham. Menimcha olimpiadada kuchsiz jamoa yo'q. Egipt bilan o'ynadik, o'zimizda kuchini ham ko'rdik, imkoniyatlarini ham ko'rdik. Yaxshi jamoa, o'ylaymanki, oson o'yinlar bo'lmaydi, aniq. Hamma albatta hech bitta raqibdan qo'rqmaymiz, albatta hammasini hurmat qilamiz, maydonda hal bo'ladi. Yaxshi tayyorgarlik ko'ramiz, o'shaning uchun qaraymiz, hali ozgina vaqtimiz bor, yaqinlashgan sari o'ylaymiz bu narsa. Rahmat. Olimpiada oldidan o'sha Fransiyani o'zida yig'in o'tkazasizlar, unda Yangi Zelandiya bilan o'rtoqlik o'yin o'tkazish haqida xabarlar chiqqandi, yana bir raqib haqida ma'lumot, yangilik bormi? Bor, hozir aniq aytolmayman, chunki hali ish olib borilyapti. Aniq, menimcha bugun уже hal bo'lishi kerak. 15-chi chisloga ham bitta raqib chiqyapti,
kelgan terma jamoa, o'ylaymanki, albatta federatsiya saytida chiqish kerak bu narsa. Bugun chunki hatto hujjatlar qolgan, imzolanishi albatta ikkita o'zi raqib kerak edi bizga, chunki ikkita raqib bilan uchrashuv o'tkazib yaxshi tayyorgarlik ko'rish uchun shuning uchun hozir bilan siz deyish qiyin, no 15-iyulga ham raqib qidirayotgandi va menimcha hal bo'ladi. Assalomu alaykum. Aynan Parijga yo'llanma olganingiz bilan tabriklaymiz. Dorilar idoralari qanaqa bo'lyapti? Jamoada kayfiyat qanaqa? Assalomu alaykum. Tabrik uchun rahmat kattakon. Tayyorgarlik yaxshi bo'lmoqda. Xudo xolasa olimpiada o'yinlariga ham yaxshi tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Oldimizda o'zimizga qo'ygan yaxshi vazifamiz bor. Xudo xolasa yurtimizga yaxshi bayram qilishga harakat qilamiz. Navbatdagi Mali bilan bo'ladigan uchrashuv haqida ham. Mali bilan xudo xolasa ikkita o'rtoqlik uchrashuvimiz bor. Bu olimpiada o'yinlaridan oldingi Toshkentdagi oxirgi ziborimiz bo'ladi. Xudolis bu o'yinda o'zimizni yaxshi jamoaviy taktikalarimizni qo'llab, xudolis o'zimiz o'yinimizni yanada kuchaytirishga harakat qilamiz. Ko'ring, maxsus videorolik ishlanyapti. Maydonda mahoratga egasizlar, aktyorlik nimasini ishga solish qanaqa bo'lyapti bu jarayonda? Yaxshi klip chiqarishga harakat qilmoqdamiz. Xudolis endi chiqqanda muxlislarimiz baho berishadi. Olimpiada haqida ham guruh uchrashuvlari haqida Ispaniya bilan bo'ladigan guruhimiz yaxshi tushdi, yaxshi jamoalar. Ularni xudo xolasa o'rganib borib, ularga qarshi trenerlar tomonidan yaxshi taktikalar o'ylab topishadi. Xudo xolasa savolimizga qo'yilgan vazifaga harakat qilamiz, yaxshi bajarish. Superligadagi klubdagi faoliyatingiz haqida ham gapirsangiz, ancha paytdan beri Botanovskdan keyin bo'ldingiz. Terma jamoada ham muvaffaqiyatli davom etadimi? Ha, xudo xolasa har bir joyda o'zimni yaxshi ko'rsatib, o'zimni har tarafdan foydam tekkizishga harakat qilaman. Jamoamda ham xudoga shukr qildirish boshlab oldim. Foydam tekkanimdan xursandman bugunda. Xudo xolasa jamoam bilan ham terma jamoamiz bilan oldimizga qo'yilgan vazifalarimiz bor. Hammasini bajarishga harakat qilamiz. Agarda imkoniyatingiz bo'lsa, olimpiadaga 3 ta yosh katta futbolchilar qaysi birlarini olgan bo'lar? Endi bu bizning ishimiz emas, murabbiylarning ishlari. Ular muhokama qilishadi. Biz xudo xolasa biz o'yna berish. Jasur, olimpiadaga chiqqanini tabriklayman avvalambor. Hozirgi yig'in haqida nima deya olasiz? Jamoada kayfiyat qanday? Assalomu alaykum, rahmat tabrik uchun. Hammasi yaxshi. Yaxshi kayfiyatda o'yinga tayyorlanmoqdamiz. Xudo xolasa bu zborimiz ham olimpiadaga tayyorgarlikni o'tib beradi. Oldinda Mali bilan uchrashuv kutib turibdi. Mali olimpiadada ishtirok etadi. Mali haqida nima deya olasiz? Mali jamoasi o'rganildimi? Qanchalik o'rganildi? Mali kuchli terma jamoa, chunki ular ham olimpiada ishtirokchisi va yaqinda ular finaldagi raqibimiz Yaponiyani mag'lubiyatga uchratishdi. Uch tarafdan ham yaxshi tayyorgarlik ko'ramiz ularga. Jamoada kayfiyat qanday? Kayfiyat yaxshi, har doimgidek. Savollaringiz bormi? Guruhdagi uchrashuv haqida. Uchrashuvlarga ham, guruhdagi uchrashuvlarga ham tayyorgarlikni boshlaganmiz. Har bir jamoalarni asta-sekinlik bilan o'rganib, tushunib turibmiz olimpiadada oson o'yinlar bo'lmasligini. O'shanga yarasha tayyorgarlik ko'ramiz biz. Birinchi o'yin Ispaniyaga qarshi bo'lish qanaqadir qiyinchilik yo bosim deb hisoblamaysiz? Masalan, osonroq raqibga qarshi bo'lishi ham mumkin. Oldindan qiyinchiliklarni ham o'zimizga plus taraflarini topib, qidirib, izlab kelganmiz. O'shaning uchun ularga qarshi o'yinda ham naborot plus taraflarimizni o'ylab, o'shanga yarasha tayyorgarlik ko'ramiz. Xudo xolasa o'sha kuni prezidentimiz tug'ilgan kunlariga katta sovg'a tayyorlaymiz. Xudo xohlasa o'sha kuni prezidentimizni tug'ilgan kunlariga ham xudo xohlasa katta sovg'a tayyorlashni maqsad qilganmiz. Xudo xohlasa o'sha kuni ham prezident tug'ilgan kunlariga ham g'alaba qozonib, prezidentimizga katta sovg'a qilishni niyat qilganmiz. Уже в другую сторону передать. Отсюда второй игрок в эту сторону делает.